Har kuni o'n USD aylantirib, kompaniya churvasida bo'ladi. Bilmaganlar bo'lsa o'rgataman. O'yinga yangi ruletka qo'shildi. Bu ruletkani kuniga 10 USD aylantirsanglar bo'ladi. Har aylantirganlaringda 2 ta, 3 ta yoki 5 ta monetka sizlarga beradi. Yo bo'lmasa kompaniyolar ham tushib qolish ehtimoli bor. Mana shu tarafga kirganimizda mana o'yinga oldingiga mushukcha bilan kuchukcha 80 ta monetka turibdi. Bu juda ham arzon. Kuniga 10 USD aylantirib, bemalol sotib olsanglar bo'ladi. Birinchi bo'lib bezplatne isključeniya degan joyga kiramiz. Bizaga kerakli narsalarni ballaymiz. Mana misol uchun временный компаньон bizaga kerak emas, ballab tashlaymiz, parashutdan ballaymiz, keyin mana shu sochni ballaymiz. 3 ta narsani ballaysak bo'ladi. Xo'p, endi 10 USDga aylantirib ko'ramiz, nima berar ekan. Bu mana 3 ta monetka berdi. Shunaqa qilib 80 ta yig'ib kompaniyon sotib olsak bo'ladi.